Salom do'stlar, hech o'ylab ko'rganmisiz? Bolalikdan milliarderlarning miyasi ko'pchiligimizning miyamizdan nimasi bilan farq qiladi? Barchamiz uchun bu kutilmagan bo'lishi mumkin. Javob esa hech qanday farqi yo'q. Yagona farq bu o'zimiz miyamizda o'rnatib olgan dasturlardir. Aksariyat muvaffaqiyatli insonlarni ta'kidlashicha, barchasi kunimizni qanday boshlashimizga bog'liq. Bunday qarashga ishontirishga bugun Quick Learning jamiyati asoschisi Jim Quick urinib ko'radi. U Harvard biznes bo'yicha maslahatchi, Virgin Group, General Electric kabi korporatsiyalar rahbarlari ishonadigan trenerdir. Tong kunning eng muhim qismlaridan biridir, deydi Jim. Tana va miya dam olgandan so'ng ishlashga tayyor bo'ladi. Aynan mana shu ilk soatlarda miyangiz sizga qayta va qayta g'alaba qozonishga ko'maklashadi. Axir avval siz odatlarni o'zingizni yaratasiz, so'ng odatlar sizni yaratadi. Birinchisi, erta tongda ilk bajaradigan ishim tushimni eslab qolishdir. Buning uchun men maxsus texnikani qo'llayman. Shu o'rinda savol tug'iladi. Tushni eslab qolishning nima keragi bor? Quickning tushuntirishicha, biz kunimizni asosiy hayotiy yoki kasbiy masalalarni hal etishga sarflaymiz. Uyquga yotganimizda ham miyamiz ishdan to'xtamaydi. Uyqu vaqtida miyamiz beixtiyor ishlashda davom etib, muammolarga yechim topishga va ajoyib g'oyalarni o'ziga yuklashga harakat qiladi. Ko'pchiligimiz esa tongda turib o'z tushlarimizni eslay olmaymiz. Ikkinchisi, tongda uyqudan turishingiz bilan o'zingizni yaxshilab tartibga keltiring. O'rinni tartibga keltirishning miyaga qanday aloqasi bor, deb so'rashingiz mumkin. Buning ikki sababi bor. Birinchidan, atrofingizdagi tartib muhim ahamiyatga ega. Bu fikrni jamlashga yordam beradi. Ikkinchidan, barchamiz o'z kunimizni muvaffaqiyatdan boshlashni istaymiz. Biror yumushni bajarishni boshlasangiz, qolgan yumushlarni ham beixtiyor bajarishda davom etaverasiz. Kunni kamchiliklarsiz boshlashga harakat qiling. Shuning uchun o'rningizni tartibga keltirishda 3-4 daqiqangizni ayamang. Astoydil bajaring. Ishonavering, tartib hukmron bo'lgan xonadoningizga qaytish yoqimli bo'ladi. Muvaffaqiyat o'z ketidan muvaffaqiyatni chaqiradi, deydi Jim. Uchinchisi, ko'proq suv iching. Jim juda ko'p suv ichadi. Miyaning 80% suvdan iborat. Odamlar ko'pincha buni esdan chiqarib, suvsizlanishdan aziyat chekishadi. Nima uchun aynan ertalab suv ichish muhim? Gap shundaki, inson uyqu vaqtida ko'p suv yo'qotadi. Shuning uchun erta tongda suv ichish kerak. So'ng Jim tishlarini tozalaydi. Qaytgancha Jim tishlarini chap qo'l bilan tozalaydi. Og'iz gigiyenasi bilan miya o'rtasida qanday bog'liqlik bor deb so'rashingiz mumkin. Tajribalarning ko'rsatishicha, tish yuvish yoki ovqatlanishni ustun bo'lmagan qo'l bilan bajarish foydali ekan. Tana harakatlansa, miya zavqlanadi, ta'kidlaydi Jim. Aynan shu paytda yangi asab hujayralari shakllanadi. 4-chisi, Jim erta tongda bajaradigan muhim odatlardan biri nafas gimnastikasidir. Chuqur nafas miya va tana a'zolarini kislorod bilan to'yinishiga yordam beradi. Bu albatta foyda beradi, chunki charchoq va toliqishning asosiy sababi kislorodning yetishmasligidir. Shuning uchun ushbu odatga jiddiy e'tibor qaratish zarur. 5-chisi, miya uchun choy. Miya iloji boricha oziqa moddalariga to'yinishi kerak, deb ishonadi Jim. Shu maqsadda u gotu kola, ginkgo biloba va maymunjon ekstraktlarini qo'shib choy iste'mol qiladi. Ushbu o'simliklarning tarkibida miya qon aylanishini yaxshilaydigan moddalar mavjud. Ular aqliy faoliyatni yaxshilab, diqqatni jamlashga yordam beradi. Shuningdek, ularning o'rniga antioksidantlarga boy bo'lgan ko'k choy iste'mol qilishingiz mumkin. 6-chisi, miyaga yordam berishni yana bir usuli shaxsiy kundalik yuritishdir. Choy ichish vaqtida men kun uchun reja tuzib, bajaradigan yumushlarimni yozib chiqaman, deydi Jim. Shuningdek, bu hayotda nima uchun shukr qilishimni yozishni ham unutmayman. Bilamanki, shukronalik miyada muvozanatni yuzaga keltirib, bu esa miyaga ijobiy ta'sir ko'rsatadi. Axir, agar siz boringizni qadriga yetishni bilmasangiz, sizga istaganingiz berilmaydi. Buning uchun maqsad va tilaklar yozadigan doskam bor. Shuningdek, shukrona keltiradigan va pulga sotib olish mumkin bo'lmagan ne'matlarni yozadigan yana bir doskam bor, deydi Jim.
7-chisi, kundalikni yopib, ertalabki jismoniy mashqlarga navbat beraman, deydi Jim. 3-4 daqiqa davomida tanamni qizdirib, yurak uchun foydali mashqlarni bajaraman. Axir yurak uchun foydali bo'lgan mashq miya uchun ham foydali hisoblanadi. Yurakni faollashtirish miya qon kelishini yaxshilaydi. Bu esa miyaning ish qobiliyatini oshiradi. 8-chisi, sovuq dush. Agar tizzangiz latyasa, unga muz qo'yasiz. Sovuqning ta'siri mo'jizalarga qodir. Tanangizni chiniqishi va asab tizimining tinchlanishi uchun yaxshi usul. Bir necha soniyalardan boshlang, so'ng asta-sekinlik bilan vaqtini orttirib boring. Bunda irodangizga emas, hissiyotlaringizga quloq tuting. Tanangizni his qilishni va unga quloq tutishni o'rganing. 9-chisi, miya uchun smuzi. Miyani 100% ishlashga tayyorlash uchun Jim miya uchun maxsus smuzi tayyorlaydi. U qoraqat, avokado va bargli sabzavotlarni blenderda aralashtiradi. Qarabsizki, miya uchun smuzi tayyor. 10-chisi, har kuni kitob mutolaa qiling. Smuzini iste'mol qilgan holda men 20-30 daqiqa kitob mutolasiga berilaman, deydi Quick. Kitob o'qigan inson muvaffaqiyat qozonadi. Men buni har kuni bajaraman. Boshqalar ushbu odatimga e'tiroz bildirishadi. Hisob kitoblarining ko'rsatishicha, mas'uliyatli rahbar oyiga o'rtacha 5-6 ta kitob mutolaa qiladi. Shuning uchun boshlanishiga haftasiga bitta kitob o'qish kerak. Biz miyamizni samarali mehnatga tayyorlashni bilib oldik. Miyaga ham tanamiz kabi chiniqishi uchun muntazam mashqlar kerak bo'ladi. Diqqatimiz qayerga qaratilsa, quvvatimiz ham o'sha yerga sarflanadi. Aql bilan fikr yuritish, barcha ma'lumotlarni eslab qolish va vazifalarga diqqatni jamlash natijasida tongdagi quvvatimizni tezlik bilan mayda yumushlarga sarflashimizga sabab bo'ladi. Natija 0ga teng bo'ladi. Kun oxirida esa tugallanmaganlik hissi qoladi. Shuning uchun xotira, diqqat va aql tana kabi doimiy rivojlanishga muhtoj. Samarali miya, ishonchli xotira, diqqat va uni jamlash qobiliyati kerakli ma'lumotni keraksizdan ajratishga va asosiysi e'tiborni muhim muammoga qaratishga yordam beradi. Bugunga yetarli. Menimcha, miyani faollashtirish yuzasidan o'z usullaringiz mavjud. Ularni sharhlarda o'rtoqlashing va albatta videoga like bosishni unutmang.